Kitob barcha bunyodkorlik, yaratuvchanlik va aqlu idrokning ilmu donishning asosidir. Hayotni o'rgatuvchi murabbiydir. Buyuk sarkarda Amur Temur o'g'itlaridan. Assalomu alaykum. O'tmishi qadim, kelajagi nurli aqli O'zbekistonimning mehri quyoshi kabi talpinib turgan aziz kitobxonlar. Bugun sizlarga tavsiya qilmoqchi bo'lgan kitobim Robert Kiyosaki'nin Boy Ota, Kambag'al Ota kitobi. Ushbu kitob 2000-yilda ilk marotaba nashr qilingan bo'lib, dunyodagi 109 dan ortiq davlatda sotilgan. 51 tilga tarjima qilingan. Hozirgacha 32 millionga yaqin nusxada chiqarilib, sotilmoqda. Robert Amerikaga ko'chib kelgan, yaponlarning 4-chi avlodidan bo'lib, Gavayada tug'ilib o'sadi. Ushbu kitobning asosiy qahramonlari Robertning ikki otasi. Biri o'zining biologik haqiqiy otasi, oliy ma'lumotli falsafa fanlar doktori bo'lsa, ikkinchisi do'sti Mike'ning otasi bo'lib, maktabni 8-sinfda tamomlab, hayot sari yo'lga olgan va hayotida yaxshi natijalarga erishgan inson uni Robert Boy Ota deb atar edi. U shunday deydi: ikki otam ham kuchli irodali, boshqalarga ta'sir o'tkazadigan, maslahat beradigan inson edi. Lekin ularning pul masalasiga keladigan bo'lsak, fikrlari qarama-qarshi edi. Biri pulga mehr, hirs qo'yish barcha ofatlarning boshlanishi desa, ikkinchisi pulsizlikka duchor bo'lish, pulsiz bo'lish barcha ofatlarning boshlanishi, ya'ni kulfatning kelishidir deb hisoblardi. Buni asosiysi maktablarda pul haqida, pul masalasi o'rgatilmaydi. Uni oilada, ota-onalardan pul haqida ma'lumotga ega bo'lishimiz mumkin. Ikki otam ham yaxshi ta'lim olishga, ilmli bo'lishga hurmat bilan qarardi. Lekin qanday bilim olish kerakligini ikkalasi bir-biriga qarama-qarshi tarzda o'rgatardi. Men ikki otamning ham maslahatini olishga harakat qilardim. Bir kuni otamga men dunyoda eng boy inson bo'lishim kerakligini aytdim. Otam nima uchun dedi. Maktabda bir do'stimning onasi keldi. U yangi mashinada keldi. O'rtoqlarimni uyatib ketdi. Lekin men va Mike'ni aytmadi. Chunki biz kambag'al ekanmiz. Shuning uchun boy bo'lmoqchiman dedi. Otam unda pul topish yo'lini topdi. Qanday qilib? Kallangni ishlat dedi. Bo'lgan voqeani do'stim Mike'ga maktabga kelib aytib berdi. Shundan so'ng do'stim menga hamkor bo'lishga qaror qildik. Ikkalamiz bir ishni boshladik. Lekin huquqni, qonunni yaxshi bilmaganimiz uchun qilayotgan ishimiz noqonuniy ekanligini otam tushuntirdi. Shundan so'ng boshlagan ishimiz boshlandi-yu, nobud bo'ldi. Otam bizga boy bo'lishi uchun do'stim Mike'ning otasidan maslahat so'rashimiz kerakligini aytdi. Shunda do'stimning otasiga bordik va biz boy bo'lmoqchimiz dedi. Sen boy bo'lmoqchimisan, pul uchun ishlaysanmi yoki pulni qanday ishlashini o'rganmoqchimisan dedi. O'zimning otam aytardiki, pul uchun ishlash kerak, yaxshi bilim olish kerak, yaxshi bir kasbni egallab, yetuk mutaxassis bo'lish kerak dedi. Afsuski, boy otam esa pulning qanday ishlashini ko'rish kerak. Pul insonlar uchun ishlashi kerak deb ta'kidlar edi. Shuning uchun boy otamning barcha maslahatlariga quloq soldim. Men 9 yoshda bo'lsam-da, shanba kunlari boy otamning aytganini qilib, boshida 10 sent uchun ishladim. Keyin bepul ishladim. Ular menga hayot maktabini o'rgatdi. Darsni maktabda ma'ruza tinglash orqali o'tkazadigan bo'lsam, boy otamning darslari amaliyotda, har xil chizmalar orqali, rasmlar orqali o'rgatilardi. Ushbu kitobni sizlarga manzur bo'ladi degan umiddaman. Ushbu kitobni Baxmal tuman axborot kutubxona markazidan va elektron tarmoqlaridan topishingiz mumkin. Sizlar bilan Qashibayevarona birga bo'ldi.